talabalar ijtimoiy ish pensiya ta'minoti ikkinchi kurs talabalari uchun ijtimoiy statistika fanidan aholi daromadlari va xarajatlar statistikasi mavzusida ikkinchi ma'ruzamizni boshlaymiz demak ikkinchi ma'ruzamizda aholini daromadi xarajatlari balansi va aholi daromad tabaqalashuvi degan rejalarni ko'rib chiqamiz demak aholi tomonidan iste'molga va majburiy to'lovni amalga oshirishga va jamg'arishga yo'naltirilgan pul mablag'lari demak aholini xarajatlarini tashkil qilar ekan demak aholi uh, pul uh, daromadlari va xarajatlari balansini demak ikki qismga ajratamiz demak chap tomonida daromadlar va o'ng tomonda xarajat va jamg'armalarga ajratamiz demak daromadlar tarkibini birinchi ma'ruzamizda ko'rib chiqqandik demak o'sha barcha mumi o'sha statika qo'mitasini umumiy daromadlarni hisoblash metodikasi bo'yicha ko'radigan bo'lsak daromadlar qismiga qaraymiz xuddi o'sha uh, tarkib uh, uh, bo'yicha keltirilgan faqat bu yerda uh, alohida yana qo'shimcha uh, yana o'sha tarkibi hisob uh, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini sotishdan olinadigan tushumlar o'zini shaxsiy tomorqa xo'jaligida yetishtirib uni sotishdan olingan tushumlar ham kiritilgan bu yerda ho'p daromadlarni davomida ko'radigan bo'lsak xorijiy valyuta sotishdan kelgan aholining daromadlari va boshqa tushumlar komission magazinlar orqali buyumlar chiqinda ashyo maytallar va boshqalarni sotish o'tkazmalar uchun olingan pullar demak nisbatan kengroq bu yerda keltirilgan ho'p endi xarajatlar va jamg'armalar qismini ko'radigan bo'lsak tovarlarni sotib olish va xizmatlarni to'lash ya'ni aynan iste'mol xarajatlari demak birinchi qismini tashkil qiladi xarajatlarni hop ikkinchi qismida demak majburiy to'lovlar va ixtiyoriy badallar demak soliq yig'imlar sug'urta bo'yicha to'lovlar jamoatchilik va kooperativ tashkilotlarga badallar sudalarni qaytarish lotareya va chiptalarni sotib olish tovar kredit uchun foizlar pensiya fondlariga sug'urta badallari kiradi jamg'armalar endi omonat va qimmatli qog'ozlardagi jamg'armalarning o'sishi uy joy binolarini sotib olish xorijiy valyutani sotib olish bo'yicha aholi xarajatlari o'tkazmalar bo'yicha jo'natilgan pullar demak bular umumiy xarajatlarni o'sha jamg'armalar tarkibida qismiga kirar ekan demak umumiy balans bo'lganligi uchun balans ikkala qismi bir birga teng bo'lishi kerak demak jami pul daromadlari va jami pul xarajatlari bular bir biriga teng bo'lmaydi endi balans tenglashtiruvchi qismi mana bu qismida bo'ladi bu hozir o'chirib hirasn bunda yo daromadlar qismida yoki xarajatlar qismida ki, bo'ladi demak xarajatlar agar daromadlar tomonida bo'ladi qachonki xarajatlar daromadlardan oshsa demak o'sha jami pul daromadlari jam ki, va xarajatlarning daromadlardan oshgan qismini o'sha jami pul daromadlar pastki qismiga ki, yoziladi va o'shanda mana bu xarajatlar tomoniga hech narsa yozilmaydi va o'shanda jami pul xarajatlari va jamg'armalari balans bu teng bo'ladi jami pul daromadi xarajat daromadi oshgan qismiga ikkalasini yig'indisiga jami pul xarajatlari teng bo'ladi yoki aksincha daromadlar jami pul daromadlari jami pul xarajatlaridan oshgan bo'lsa demak xarajatlarning daromadi oshgan qismiga hech narsa yozilmaydida daromadlarning mana bu qismiga demak daromaddan xarajatdan oshishi qismiga yoziladi va o'shanda de, demak jami pul daromadlarini summasi balans teng bo'ladi jami pul xarajatlari va jamg'armalarga qo'shganimiz daromadlarning har oshgan qismini qo'shganga o'shanda aholi pul daromad va balansidagi tenglik ta'minlanadi daromadlarning tabaqalashuvi navbatdagi rejamiz demak aholining daromad jihatdan ijtimoiy tabaqalarga guruhlarga ajralishi demak bozor iqtisodiyoti uchun xos bo'lgan holat hisoblanadi aholining daromad tavaqalash o'zi turli ijtimoiy demografik guruhlar o'rtasidagi daromadlar noteks ya'ni har xil taqsimlanishni aks ettiradi ya'ni kimlardadir ko'proq kimlardadir kamroq daromad taqsimlanishini nazarda tutadi demak daromadlarni tabaqalanishiga iqtisodiy ijtimoiy demografik geografik omillar ta'sir ko'rsatadi hop daromadlar tabaqalashn tahlil qilishda xo'jalikna umumiy o'rtacha cholik daromadlari alohida hududlar va guruhlar bo'yicha o'rganiladi ho'p demak va bu omillar haqida gapirib ketadigan bo'lsak nima uchun aholi turli xil daromad oladi yoki daromadlar har xil bo'ladi misol uchun sizlarga oddiy misol keltiraman misol uchun bitta auditoriyada talabalarga bir xil ma'ruza o'tiladi lekin talabalar hammasi har xil darajada o'zlashtiriladi bozor iqtisodiy sharoitida ham iqtisodiy subyektlar xuddi shunday bir xil sharoit yoki bo'lgan taqdirda ham har xil daromad olishi mumkin chunki hammada tadbirkorlik qobiliyati yoki mehnat qobiliyati pul har xil bo'ladi yoki bo'lmasam ularni sharoiti har xil bo'ladi misol uchun mana iqtisodiy sharoit deyiladi demak iqtisodiy sharoitda oladigan bo'lsak kimdir misol uchun ma'lum bir kapitalga ega bo'lgan oilada tug'ilib o'sha kapital asosida keyinchalik e, biznes bilan shug'ullanib yuqori daromad olishi mumkin yoki aksincha yoki bo'lmasam kimdadir tadbirkorlik qobiliyati juda yam yuqori kimdadir esa bunday qobiliyat yo'q va tadbirkorlik qobliiga ega bo'lgan shaxs misol uchun boshlang'ich kapitali bo'lmasa ham e, misol uchun qarz evaziga bo'lsa ham demak ma'lum bir biznes yo'lga qo'yib e, ma'lum bir e, nimani yuqoriroq daromad oladi demak bunday qobiliyatga ega bo'lmaganlar undan unga qaraganda kamroq daromad oladi yoki bo'lmasa mehnat o'limdorligi bo'yicha ham qarashimiz mumkin demak ijtimoiy demografik va geografik omillar ham xuddi shunday demak ijtimoiy omillarga misol ayollar va erkaklarni misol keltirishimiz mumkin yoki yosh guruhlarga ajratishimiz mumkin misol uchun mehnat bozoriga endi kirib kelgan yosh mehnat resurslari yoki band aholi demak ularda hali mehnat tajribasi kamroq bo'ladi va nisbatan shu ish kamroq to'lanadigan ishlarda ishlaganligi uchun demak katta yoshdagi ya'ni malakali ishchilarga nisbatan kamroq oylik olishi mumkin ma a shu deografik omillarni nazarda tutadigan bo'lsak yoki ayollar erkaklak bo'lsaho'p yoki bo'lmasam geografik omillar misol keltiradigan bo'lsak misol uchun aholi turli xil geografik hududlarda joy tug'ilishi va mehnat faoliyati bilan shug'ullanishi misol uchun bitta geografik hududda hop ishlab chiqarish yaxshi yo'lga qo'yilgan va u yerda o'rtacha ish darajasi yuqori sanoatlashgan deyishimiz mumkin yoki boshqa hududda qaraydigan bo'lsak u yerda bandlik e darajasi past mehnat o'rinlari ish o'rinlari kam va sharqi ham kam bo'lishi mumkin shuni hisobiga ham demak daromadlar tabaqalanishi mumkin ekan ho'p demak aholini daromadlar hajmi guruhlash asosida quyidagilar hisoblanadi demak aholi daromaddan tabaqalanishini tahlil qilish uchun demak aholi daromadlari bo'yicha demak daromadlarni darajasi bo'yicha summasi bo'yicha guruhlarga ajratilar ekan va bu orqali quyidagilar amalga oshirilar ekan demak umumlashtiruvchi ko'rsatkichlar daromadning moda va mediani qiymatlari o'rtacha daromad hisoblanadi demak daromadning tarkibiy tabaqalanishini ifodalovchi ko'rsatkichlari daromadlarning detsil kvintil darajalari chegaralari yuqori va quyi ularning umumiy daromadlardagi kvintil guruhlardagi aholini umumiy daromaddagi ulushi va ularni guruh ichidagi o'sha ış, aynan o'sha detsel va qvintel guruhlaridagi o'rtacha daromadlar hisoblanadi daromadlarni tavaqalanishi bo'yicha koeffitsientlari bor hozir bu yerda nima qilmayapti hop larenstabaqlanish koeffitsientlari bor demak detsil koeffitsienti larens va jini indekslari bular demak tabaqlanish koeffitsientlari hisoblanadi ho'p demak e, daromadlarni tabaqalashuvi aholi daromadlari tabaqalashni o'rganish uchun demak aholi quyidagi usullarda guruhlarga ajratiladi demak detsel guruhlar de, e, kimitil guruhlar detsel guruhlar bu shunday guruhlarki demak aholi o'nta teng guruhga ajratiladi bu teng deganda de, aholini umumiy soni bo'yicha guruhlarga ajratiladi demak har bir guruhda demak umumiy aholi yuz foizni oladigan bo'lsak har bir guruhda umumiy aholining o'n foizdan bo'lgan o'n foizi de, demak guruhda mavjud bo'ladi lekin bu guruhlarni tuzishda daromadlari darajasi hisobga olinadi ya'ni birinchi desil guruhida eng kam daromad oladigan aholi ikkinchi desil guruhda demak birinchi guruhdagini ko'proq va keyingilardan kamroq daromad oladigan xullas daromadlar o'sib borish tartibida demak o'nta teng guruhga ajratiladi aholi kvintil guruhlar esa hop beshta teng guruhga ajratiladi aholi ya'ni umumiy aholini yigirma foizidan tashkil topgan demak beshta guruh tuziladi hop desil koeffitsiyenti demak desil guruhlar orqali hisoblanadigan koeffitsient hisoblanadi bu desil koeffitsiyenti bu eng ko'p daromadlarga ega 10% aholining minimal daromadlarini e'tibor bering demak eng ko'p ega 10-guruhning eng boy 10 guruhning eng kam daromadini aholining eng minimal daromadlarini eng kam daromadga ega bo'lgan 10% aholining maksimal daromadlariga nisbat nisbatidir deyapti e'tibor bering demak eng boy 10% aholining minimal daromadini eng kambag'al 10% aholining maksimal daromadiga bo'lish orqali detsil koeffitiyenti hisobia topiladi detsil koeffitsyentini hisoblash uchun aholi daromadi 10 ta teng guruhga dissel guruhlarga ajratish va ularning chegaraviy qiymatlari yoki detsillarni hisoblash zarur ya'ni disel degani birinchi va ikkinchi guruh o'rtasidagi chegaravi ya'ni birinchi guruhning maksimal daromadi va ikkinchi guruhning minimal daromadi bu birinchi detsil hisoblanadi ya'ni har bir detsil guruhlarini orasidagi daromad chegaralari bu detsillar deyiladi demak daromad o'sha detsillarni hisoblash formulasi demak daromadlar darajasi bo'yicha guruhlangan ma'lumotlar asosida detsil quyidagicha hisoblanadi e, chegaralar har bir guruhlarni daromad bo'yicha chegaralari quyidagicha hisoblanadi demak d de i ya'ni iinchi guruhniyoki iyinchi detsil misol uchun birinchi detsilni ko'radigan bo'lsak bu yerda x nol plyus l ko'paytirilgan k i summa f minus kumulyativ f i minus bir va f mahrijda mana f i keltirilgan bu yerda di iinchi desil x nol aytib beramiz formulada birinchida mana bu narsa x nol detsil joylashgan oraliqning quyi chegarasi misol uchun birinchi detsil deydigan bo'lsak demak birinchi o'n foizi ya'ni birinchi detsil o'sha birinchi o'n ya'ni o'sha 10 foiz aholii ya'ni o'ninchi foizi demak qaysi oraliqda turibdi o'sha oraliqni daromadlar bo'yicha oraliqni quyi chegarasi nazarda tutilyapdi detsil oralig'i kattaligi misol uchun shu o'ninchi foiz misol uchu birinchi o'n foiz aholini eng oxirgi kishi eng yuqori daromad oladigan kishisi yoki birligi qaysi daromad oralig'ida joylashgan bo'lsa o'sha oraliqni kattaligi ki o'sha ichi i bilan bog'liq o'sha de tartib raqami bilan bog'liq bo'lgan koeffitsient hisoblanadi misol uchun birinchi detsil bo'ladigan bo'lsa k bir deyiladi va bu koeffitsient nol butun birga teng bo'ladi ho ikkinchi detsil bo'ladigan bo'lsa bu k ikki deyiladi va bu nol butun ikkiga ya'ni nol butun birga karralli ravishda ketaveradi demak to'qqizinchi detsil hisoblanayotgan bo'lsa demak nol butun to'qqizga teng bo'ladi fi detsil oralig'i vazni hisoblanadi hop detsil oralig'i vazni ho'p detsil oralig'i vazni degani bu yerda e'tibor beramiz o'sha detsil joylashgan oraliqda aholining necha foizi bor shu nuqtai nazardan demak bu yerda nima etib yozilmabdi mana bu joyda keltirilgan mana kumulyativ hop f i minus bir degan joy bor hop kumulyativ f i minus bir bu shunaqa narsaki mana bu joyi bu tez joylashgan oraliqdan avvalgi barcha oraliqlarni oraliqlardagi aholini umumiy umum soni degani fi minus demek, oralik, ıı, Xo, buyur, ah Xo, bir degani demak shu desil joylashgan oraliq tegishli emas desil joylashgan oraliqdan oldingi barcha oraliqlardagi aholini vaznlari yig'indisi degani hop mana bu yerda daromadlar tabaqalashuvi bo'yicha masala bor ho'p e'tibor beramiz demak demak oylik o'rtacha daromadlar bo'yicha demak aholi guruhlarga ajratilgan demak biz statistik kuzatish natijasida de, demak birlamchi statistik ma'lumotlar o'sha jadval ko'rinishida berilgan birdaniga biz to'g'ridan to'g'ri demak o'sha disel guruhlarga ajratib chiqa olmaymiz birlamchi guruhlashni amalga oshirib va birlamchi guruhlash asosida keyin disel guruhlarni tuzib chiqamiz misol uchun quyidagi ko'rinishda berilgan bo'lsa demak o'rtacha oylik daromadlar demak ming so'm hisobida to'rt yuz ming so'mgacha va hokazo va ikki ming so'mdan yuqori va oxirgisi ho'p va o'sha daromad guruhlaridagi har bir daromad guruhidagi mana misol uchun to'rt yuzgacha bo'lgan daromad guruhidagi aholini ulushi demak umumiy aholini o'n uch butun bir foizni demak aholini foiz hisobida isoblash mumkin kishida ham hisoblash mumkin kichida hisoblasak demak soni juda judayam ko'payib ketadi hisob kitoblash qiyin bo'ladi shuning uchun foizni hisoblash osonroq demak umumiy aholini yuz foiz deb olsak har bir guruhdagi aholi umumiy aholi nechi foizni taskil qilai misol uchunto'rt yuz ming so'mgacha daromad oladigan aholi biza masalamizda umumiy aholini o'n besh butun bir foizni tashkil qiladi yoki bo bir million ikki yuz mingdan bir million olti yuz mingacha daromad oladigan aholi demak umumiy aholini o'n ikki foizini tashkil qiladi va hokazo endi bo'yi boya komulyativ tushuntiraman endi mana bunisi komulyativ f bu nima degani har bitta oraliqni kumulyativ vazni degani demak o'zidan oldingi vaznlarni qo'shib o'zini ichiga olib ketadi Masalan, 400 gacha bo'lgan oraliqda demak o'sha o'n besh birni o'zi mana bu yoqqa o'tadi Xo'p. A 400 dan 600 gacha bo'lgan oraliqda demak endi

guruhlarni uh, diskret ko'rinihga keltira olishimiz kerak demak guruhlar oralig'ini e'tibor beradigan bo'lsak to'rt yuzdan olti yuzgacha bu ikki yuz oraliqda farq qilyapti demak shuning uchun birinchi guruhni ham to'rt yuzgacha shartli ravishda ikki yuzdan to'rt yuzgacha olamiz va u guruhni o'rtachasini ikki yuz bilan to'rt yuzni qo'shib ikkiga bo'lsak uch yuz kelib chiqadi mana o'rtachasi bu orta yog'ida keyingi guruhni besh yuz yetti yuz va hokazo mana shunaqa tartibda demak guruhlarni o'rtachasini olib chiqamiz va keyingi hisob kitoblar uchun hozircha uh, keyingi stullarni uh, e'tibor bermay turamiz demak hozircha dei hisoblash uchun mana shular o'zi yetarli ketdik demak birinchi mana birinchi detselni hisoblashga qaraymiz demak birinchi деtsel degani bu birinchi o'n foizlik aholi degani demak birinchi 10 foiz aholi qaysi oraliqda turibdi qaysi oraliqqacha joylashgan e'tibor beramiz aholi ulushiga qaraymiz demak 15 u 1 foiz demak birinchi 10 foiz aynan birinchi oraliqda chunki 15 dan kichik 10 foiz ham 15 beshta ichida yotibdi shuning uchun 400 gacha bo'lgan daromadlar 400 ming so'mgacha bo'lgan aholi Demak, biz shartli ravishda bu guruh oralig'ini 200 deb olgandik. boyagi avvalgi formulamizda mana bu x 0 demak bizda 200 bo'ladi endi l bu yerda formulaga qaraymiz l bu yerda oraliq kattaligi 200 dan 400 gacha. demak nima bo'ladi o'sha 200 bo'ladi. Mana demak quyi chegarasi 200. demak bu 200. mana bu 200 demak bu guruhlash oraligining kattaligi nol butun bir birinchi detsil bo'lganligi uchun demak summa f deb umumiy aholi soni bu yerda Xo'p, nima uchun bu yerda 0? chunki bu birinchi xo'p, p oraliq bo'lganligi uchun uning oldingi oraliq yo'q shuning uchun ham uning oldingi oraliqlar yig'indisi 0 deb olingan bu yerdagi endi o'n beshu bir aynan o'sha birinchi detsil joylashgan oraliqni vazni mana qaraymiz mana birinchi detsil demak 400 yuzgacha bo'lgan oraliq turibdi va bu o'sha oraliqdagi aholini foizi demak o'n besh butun hisob kitob qilib ko'rsak demak uch yuz o'ttiz ikki so'm kelib chiqadi ya'ni bu nima degani birinchi guruh ya'ni eng kam daromad oladigan 10 foiz aholining maksimal daromadi uch yuz o'ttiz ikki ming besh yuz ellik so'm degani bo'lar ekan yoki bo'lmasa ikkinchi guruhni eng minimal daromadi demak desil bir e'tibor beramiz birinchi guruhning maksimal daromadi ikkinchi 10 foizli guruhning minimal daromadi xuddi shu tartibda davom etadi a bizga detsil koeffitsiyentini hisoblash uchun aqa to'qqizinchi va birinchi detsellar o'zi yetarli ikkinchi uchinchi to'rtinchi detsellarni hisoblash shart emas shuning uchun birdaniga to'qqizinchi detselga qaraymiz to'qqizinchi detsel degani bu hop eng boy ya'ni o'ninchi guruhni minimal daromadi degani yoki bo'lmasam to'qqizinchi guruhning maksimal daromadi degani demak to'qqizinchi guruh to'qson foizi degani aholini birinchi tox... to'qqizta guruh demak aholini to'qson foizi tashkil qiladi shuning uchun demak mana bu uh, aholini kumulyativ foizidan demak 90% degan uh, raqam kelib chiqqunga qadar ketma ket boramiz demak sakson olti yu to'rt demak 1200 dan 1600 gacha oralig'ida maksimal demak 86, demak aholini 86.4% olti butun to'rt foizini dastlabki sakson oltiyu foizini daroma maksimal daromad 1600 bu sakson oltiyu to'rt to'qson foizdan kichkina demak 90-chi foiz qayerda de yotibdi demak aynan mana bu to'qson ikkiy besh uh, foizlik foizlik ichi şey yotibdi demak 90 90 foiz demak 1600 dan 2000 gacha bo'lgan daromad oralig'ida yotgan ekan endi aynan 93% uchi foiz o'zini daromadi nechi so'mligini topish uchun demak to'qqizinchi dts hisoblab topamiz demak bizda oral detsil oralig'i demak bizda 1600 dan 2000 gacha. demak x 0 ya'ni quyi chegarasi 1600. qaraymiz

bir million skkiz yuz o'ttiz olti ming bir yuz yetmish so'mga tenglik kelib chiqapdi bu shartli masalamizdan demak desil koeffitsienti demak eng boy guruhning minimal daromadini eng kambag'al guruhning maksimal daromadiga nisbati edi demak bir ming sakkiz yuz o'ttiz olti bir million sakkiz yuz o'ttiz olti ming bir yuz yetmish so'mni uch yuz o'ttiz ikki ming besh yuz ellik so'mga bo'lsak demak besh yarim marta degan ko'rsatkich kelib chiqyapdi demak de martada hisoblanadi demak demak xulosa shundaki, eng boy 10% aholining minimal daromadi eng kambag'al 10% aholining maksimal daromadidan 5.5 marta katta bizni masalamiz bo'yicha demak desel mohiyati shundan iborat endi uh, fondlar koeffitsiyenti degan koeffitsient ham bor endi desel koeffitsiyentida qo'shimcha yana bitta koeffitsient desil koeffitsienti faqat chegaralarni hisobga olsa demak o'sha eng boy 10% aholining minimal daromadi va eng kambag'al aholining o'n foiz aholining maksimal daromadini hisobga olsa endi bu o'sha ikkita guruhni fondlar to'liq hisobga oladi ya'ni eng boy ya'ni o'ninchi guruhning o'rtacha daromadini eng kambag'al ya'ni birinchi guruhning o'rtacha daromadiga nisbati orqali hisoblab topiladi hop agar tayyor detsel guruhlarga ajratilgan guruh bo'ladigan bo'lsa demak uni shu formula orqali hisob kitob qilishimiz mumkin ya'ni ho'p to'qqizinchi detsel va eng maksimal daromadni o'rtachasi va eng minimal daromad bilan birinchi o'rtachasini nisbatan orqali hisoblab tashimiz mumkin məm nima uchun bu yerda vaznlar yo'q chunki ikkalasida ham umumiy aholi o'n foiz bo'lgani uchun barichu vaznlar qisqarib ketganligi hisobiga demak bu yerda vaznlar yozilmagan yoki alohida har bir guruh birinchi va o'ninchi guruhlar alohida guruhlar guruhlashgan shaklda keltirilgan bo'lsa o'rtacha arifmetiklar topi olinadi tortilgan arifmetik usul orqali vayin ularni o'rtachasi hisobga olinadi endi bu xuddi shu masalamiz bo'yicha bu hisobladik buni demak mana demak to'qqizinchi det bir ming sakkiz yuz o'ttiz olti chiqqanda birinchi uch yuz o'ttiz ikki un ellik besh chiqqan edi ho'p masalamizdagi eng nima daromaddan boshlanish shartli ravishda ikki yuz deb olgandik hop maksimal chegarasini esa mana ikki mingdan yuqori bo'lganligi uchun demak uni avvalgi oraliqi bir ming olti yuzda ikki yuz ikki mingacha orliq kattaligi to'r shuning uchun shartli ravishda ikki ming t't yuzgacha deb olganmiz va shu sababli mana tepada maksimal daromadni ikki ming to'rt yuz deb olganmiz o'rtachalarni hisoblaganimizda demak xo'p, 7.96 marta kelib chiqyapti bundan xulosa nima demak eng boy 10% aholining o'n foizlik aholining o'rtacha daromadi eng kam ma'lum foiz aholining o'rtacha daromadidan 7.96 marta katta degan xulosa kelib chiqadi demak bu fondlar kofisiyentidan olinadigan xulosa Xo'p, hop fondlar kfisiyentlarini kamchiligi mavjud ya'ni ular to'liq butun bir aholini hammasini qamrab olmaydi faqat ikkita guruhni oladi ya'ni birinchi детел guruhi bilan o'ninchi s guruhini oladi hop faqat chegaralarini oladi kamiga juda judayam kamchiligi ke. fondlar kosiyentida umumiy faqat birinchi va o'ninchi guruhlarni umumiy olgani bilan uni kamchiligi demak ikkinchi uchinchi va hokazo o'rtadagi guruhlarni hisobga olmaydi shu sababli demak daromadlar tava qilis to'laroq foydalanish yoki tahlil qilish uchun kvintil guruhlar orqali yoki kvintillar orqali larens va jini koitsiyeyi indekslari ham deyiladi jini indekslardan foydalaniladi ho'p larens va jini indekslarini hisoblash uchun demak kvintillarni hisoblash kerak edi kvintillarni hisoblash formulasi detsillarni hisoblash formulasi bilan bir xil mana detsillarni hisoblash formulasiga qaytamiz faqat bu yerda nima farq qiladi har birinchi kvintil endi umumiy aholini o'n foizi emas yigirma foiz bo'ladi birinchi d o'n foiz olinsa birinchi kvintilda yigirma foiz chunki yuz foiz aholini beshta guruhga ajratsak har biri yigirma foizdan bo'lgan beshta guruh kelib chiqadi demak birinchi kvintil birinchi guruhni yigirma umumiy aholini yigirma foizi ikkinchi kvintil umumiy aholining qirqinchi foizi uchinchi kvintil oltmish va sakson hokazo beshinchisi yuz foiz formulada nima o'zgaradi k i o'zgaradi faqat demak bu yerda k i k birimiz bizda nol butun bir emas nol butun 2 bo'ladi k 2 0.4 bo'ladi va bu yerda k 9 bo'lmaydi o'zi 4 ta kventr bo'ladi chunki 5 ta guruhni orasidagi chegara 4 ta chegara bor Xo'p, a detsilda 9 ta kvent bo'ladi, chunki 10 ta guruhning o'rtasida 9 ta chegara bo'ladi A 4 ta chegara demak 4 ta chegara olinadi xuddi shunday formula bo'yicha demak birinchi yigirma foiz qaysi oralda joylashganligini topb olishmiz kerak bo'ladi mana endi qaraymiz birinchi kventelni hisoblaymiz ho'p birinchi 20% qaysi oraliqda joylashgan bunga ham demak o'sha kumulyativ vaznga qaraymiz demak birinchi oraliqda umumiy aholini 15.1% -15 bor bir demak birinchi kvintilimiz birinchi oraliqda emas ho'p ikkinchi mana qarasak e'tibor bersak demak ikkinchi guruhimizda kumulyativ vazn umumiy aholining 34.1%, demak 20% foiz aynan 400 dan 600 gacha bo'lgan hop oraliqda joylashgan aynan yigirmanchi foiz daromadlarni ko'radigan bo'lsak to'rt yuz mingdan olti yuz mingacha aynan yigirmanchi foiz nechchi ming necha lekin topish uchun demak kventilni topishimiz kerak chegarani topishimiz kerak demak quyi chegarasi to'rt yuz guruhlash oralig'ini kattaligi ikki yuz k i koeffitentimiz nolan ikkiga teng umumiy aholi soni yuzga yuz foizga teng ho'p avvalgi kumulyativ vazn avvalgi oraliqlarniki mana o'n buchdan bir foizga teng hop kvintil oralig'ining kattaligi mana o'n to'qqizga teng demak formulasini qo'yamiz mana e'tibor beramiz demak birinchi to'rt yuz ikki yuz mana yigirma foizdan ayirdik birdan kiin yigirma olib ketdim chunki nol butun ikkini yuzga ko'paytirsak demak yigirma kelib chiqadi yigirmadan o'n besh butun birni ayiramiz va oralig'iga bo'lsak demak to'rt yuz ellik olti yetti detsel koefitsienti yoki o koeftsiyenti faqat birinchi va to'qqizinchi detsil hisoblangan bo'lsa demak demak Lorenz va jini indekslari demak aholi to'la qamrab olganligi uchun demak barcha kventellar to'rtta kventel han hisobga olinadi mana ikkinchi kvintelni ko'ramiz ikkinchi kventel mana qirq foiz e'tibor beramiz mana qirq foiz degani turibdi buni qanday hisoblaymiz bir, bir. demak birinchi qirq foizni topishimiz kerak jadolga qaraymiz mana komulyativ vaznga qaraymiz to qirqdan katta raqam chiqqunga qadar koti vaznga e'tibor berib boramiz demak o'ttiz to'rtu birdan katta qirq ellik birdan kichkina demak qirqinchi vazn aynan olti yuzdan sakkiz yuzgacha bo'lgan oraliqda demak oraliqni quyi chegarasi 600, yuz oraliqning kattaligi sakkiz yuz olti yuzni ersa ikki yuz oraliqdagi vazn o'n yettiyu ikki demak undan avvalgi oraliqlarni kumulyativ vazni mana o'ttiz to'rtu bir foizga teng demak formulaga qo'yadigan bo'lsak mana olti yuz quyi chegarasi oraliq kattaligi ikki yuz demak nol butun to'rtni yuzga ko'paytirsak qirq kelibchiqadi o'ttiz to'rt bini yrdik o'n iti ikiy va hokazo xuddi shu tartib to'rtta demak kvintil hisoblab olindi demak bu to'rtta chegara beshta guruh o'rtasidagi chegara degani demak beshta guruh demak aholini umumiy daromadir bo'cha beshta guruhga ajratish bo'yicha chegaralar demak birinchi guruhni minimal daromadi o'zi birlamchi kuzatuvhda olingan demak shartli ravishda ikki yuz deb olguvdik birinchi yigirma foiz aholining minimal daromadi ikki yuz maksimal daromadi mana to'rt yuz ellik oltiyu yetti ikkinchi kvintel guruhining minimal daromadi ham aynan o'sha to'rt yuz ellik oltiyu yetti maksimal daromadi esa

Demak, deamana shu to'rtta chegara ta guruh o'rtasidagi chegaralar ekan demak bu chegaralar orqali har bir aholining umumiy 20% ni tashkil qilgan demak 5 ta guruh tuzib olinadi ushbu chegaralar orqali har bir guruhda yalpi daromad ulushlarining kumulativ qiymatlari hisoblanadi ya'ni har bir guruhda har bir guruhda demak umumiy daromadlarning necha foizi bor har bir guruhda umumiy aholining 20 foizi bor mana bu kvintillar orqali ularning chegarasini topdik endi aynan shu kvintillar orqali kumulyativ daromadlarni yig'indisini topib chiqishimiz kerak ya'ni birinchi yigirmaoi birinchi mohiyatini tushuntiraman keyin hisoblash tartibini tushuniraman birinchsiga qaraymiz birinchi kvintel guruhining kumulyativ daromadlar ulushi bu nima degani umumiy birinchi yigirma foiz aholi umumiy daromadlarning nechi foiziga ega ikkinchisi birinchi qirq foiz aholi umumiy daromadlarning nechi foiziga ega uchinchisi birinchi oltmish foiz aholi umumiy daromadlarnin nechi foiziga ega to'rtinchisi birinchi sakson foiz aholi umumiy daromadlarni necha foizga ega a ni beshinchisi shart emas chunki umumiy daromadlar demak yuz foiz bo'lgani uchun yuz foiz aholi yuz foiz daromad eganligi aniq endi bularni hisoblash tartibiga qaraymiz demak ularni hisoblash tartibidan oldin qo'shimcha bo'yicha jadvalimizda qoldirgan ustunlarni ko'rib chiqamiz demak umumiy daro har bir guruhlardagi umumiy daromadlarni hisoblab chiqishimiz kerak c demak boya biz o'rtacha daromadlarni topib olgandik diskret ko'rinishida ularni demak mana tepadagi formulaga qaraymiz bu qanaqa topiladi demak mana x ini e ko'paytiryapmiz fga har bir guruhdagi o'rtacha daromadni misol uchun har bir guruhdagi o'rtacha daromadnimsluchu uch yuzni o'n besh butun y o'n besh butun birga emas bu yoqdagi o'n besh butun birga kумуr vaznga emas alohida vaznga ho'p to'rt besh o'ttiz chiqadi keyingisi 500 yuzni 19 to'qqizga 700 ni o'n ikki ikkiga to'qqiz yuzni o'n uch uchga bir ming yuz bu yerda raqamlar pastga tushib qolibdi bir ming yuzni to'qqiz yuz sakkiz va hokazo va mana shu raqamlar keltirib chiqariladi ko'paytirish orqali ho'p endi buni biz hisob kitob oson bo'lishi uchun mana bularni hammasini umumiy daromadlarni bir biriga qo'shib chiqamiz va umumiy daromadlar summasini yuz foiz olamiz mana bu yerda yuz foiz olamizda har bir umumiy daromadlar misol to'rt ming besh yuz o'ttiz umumi daromadlar nechi foizd tashqaradi misol uchun bizda to'rt butun to'qqiz foizni tashkil qilgan masalamizda Xo'p. 4.9% tashkil qiladi to'qqiz ming demak mana bu daromadlar yig'indisini tarkibida nech foiz ulushga ega foizlarni hisoblab chiqamiz endi foizlarni hisoblab chiqqandan keyin endi uni ham kumulyativ daromadlarni kumulyativ vaznini hisoblashimiz kerak bo'ladi mana. bu qanday hisoblanadi xuddi o'shu aholini komulyativ vazniga soniga o'xshab yig'indisiga e, soniga o'xshab ketadi misl uchun to'rtu to'qqiz o'zi to'rtu to'qqiz o'tadi 15 va 1 bu mana bu ikkalasini yig'indisi 12 ga to'rt to'qqizni yig'indisi ho'p yigirma sakkiz endi mana bu birinchi uchtasi keladi qirqqa to'qqiz to'rttasi va hokazo demak barcha vaznlarni avvalgi oraliqda vaznlarni yig'indisi hisoblanadi endi masala bizda nima deyilyapti Xo'p, har bir kvintil guruhdagi xo'p, har bir har bir birinchi kvintil guruhi umumiy daromadlar nechta foiz tashkil qiladi demak biz boya birinchi kventilni topgandik bu demak to'rt yuzdan olti yuzgacha bo'lgan oraliqda edi mana qiymatini to'rt yuz ellik olti yetti ho'p to'rt yuz ellik olti yetti bo'lgan nima masalaga qaraydigan bo'lsak umumiy daromad to'rt yuzdan demak umumiy daromadni nechi foizi birinchi kvintil guruhida demak birinchi guruh demak to'rt yuzgacha bo'lgan oraliqni ham qamrab oladi shuning uchun to'rt tarkibga kiradi birinchi kventl guruhidagi nimaga daromadlar tarkibiga umumiy daromad ulushiga shunga qo'shishimiz kerak endi biz to'rt yuza olti yuzgacha bo'lgan oraliqda mana o'n ikki degan joyi bor shu o'n un ikkidan to'rt yuz olti yuzgaha daromad oladigan aholi umumiy daromadlar o'n ikki foizga ega ekan shundan qancha qismi o'sha birinchi kvintel guruhga tegishli demak birinchi kvintel guruhi to'rt yuzdan mana nechigacha edi to'rt yuz ellik oltitu yettigacha demak to'rt yuzdan to'rt yuz ellik oltiga yettigacha umumiy daromad nechi foiz tashkil qiladi shuni hisoblash uchun mana bu formulaga qaraymiz endi buni hisoblash uchun to'rt yuz ellik olti yettidan ya'ni o'sha birinchi kvintil yuqori chegarasidan ayirishimiz kvintil joylashgan guruhni boshlanish ol oral, oraliqni oral, oral, boshlanish chegasiks nola ayrishimiz kerak na to'rt yuz ellik olti yetidan to'rt yuzni ayiryapmiz oral, va oraliq kattaligiga bo'lyapmiz va uni ko'paytiramiz o'sha oraliqdagi vaznga mana 10.2 qaydan kelib chiqdi Mana 10.2 mana o'sha oraliqdagi vazn 10.2%. va shundan kelib chiqyaptiki va 4.9 butun mana bor bu yoqda mana birinchi qismi demak aynan o'sha 400 dan to'rt yuz ellik olti yettigacha qismida umumiy daromad nechi foizi o'sha birinchi kvintil guruhga tegishli o'zi kvint birinchi kvintilimiz 400 yuzdan 600 gacha bo'lgan oraliqda joylashgan lekin unda Uh, umumiy daromadi o'n butun ikki foiz joylashgan o'lik o'n butun ikki foiz bu to'rt yuzdan olti yuzgacha bo'lgan oraliqqa tegishli bizga ho'p uh, birinchi kvintilga o'sha o'n butun ikki foizning qancha qismi tegishliligini topishimiz kerak ho'p uh, shuning uchun demak to'rt yuz ellik olti yettidan to'rt yuzni ayirib ikki yuzga oralig'ini kattaligiga bo'lib nisbat proporsiya qilib o'n butun ikkiga ko'paytirsak demak o' uh, to'rt yuzdan olti yuzgacha bo'lgan daromadni o'n butun ikki foizning qancha qismi birinchi kventilga kirishi kelib chiqadi va to'rt butun to'qqiz bu to'rt yuzgcha bo'lgan oraliq o'i or, shundoq ham tarkibda bor edi o'shani kiritamiz demak birinchi kvintil guruhimiz birinchi kvintil guruhimiz umumiy daromadlarni yetti butun sakkiz foizini tashkil ega yetti butun sakkiz foizga ega ekan mana birinchi kvintil guruhimizni kativ daromad endi ikkinchi ikkinchibirinchi qirq foiz aholi hop umumiy daromadlarni nechi foizga egaligini topishimiz kerak endi demak mana kvintilimiz, ikkinchi kvintilimiz olti yuz oltmish sakkiz yetti chiqqan demak olti yuzdan boshlangan oraliqda ikkinchi kventilimiz jadvalga qaytamiz olti yuzdan boshlangan demak bu oraliqda olti yuzdan sakkiz yuzgacha bo'lgan oraliqda umumiy daromadlarning o'n ikki butun to'qqiz foizi bor va bungacha mana bu yerd qaraymiz bungacha bo'lgan oraliqda demak o'n besh butun bir foiz daromad turibdi shundoq demak o'nbushudan bir foizni demak ikkinchiknt guruhimiz demak kumulyativ bo'lgancha demak birinchi qirq foiz olyapmiz birinchi qirq foiz aholi umumiy daromadni qancha qismiga ega demak to olti yuzgacha bo'lgan qismi o'n buchtun bir foizga ega va olti yuzdan mana kneh edi ikkinchi olti yuzdan olti yuz oltmish sakkiz yettigacha bo'lgan qismi qancha daromadga egaligini topish uchun demak xuddi de shunday birinchi qilgan ishimizda demak olti yuz oltmish sakkiz yettidan olti yuzni ayiramiz bu 600 yuz demak oraliqni boshlan'ich chegarasi 200 yuz oralig'ni kattaligi o'n ikkiyu to'qqiz aynan olti yuzdan sakkiz yuzgacha bo'lgan oraliq umumiy daromadlar nechcha foizga egaligini ko'rsatadi mana o'n besh u bir km va ana jadzalga qaytib hozir ko'rsataman mana o'n ikkiyu to'qqiz o'sha olti yuza sakkiz yuzgacha bo'lgan aholi daromadi olti yuz sakkiz gacha bo'lgan aholi ya' o'n ikki butan ikki foiz aholi umumiy daromadlarning o'n ega bo'lyapti hop va avvalgi oraliqlarni kumulyativ v daromadlarni vazn demak o'n uchdan bir foiz demak biz ikkinchi kventlda olti yuzni ayirdik ikki yuzga bo'ldik va ko'paytirdik o'n ikkiyu to'qqizga va qo'shdik o'n ushu birni va shunda kelib chiqdi ho'p birinchi qirq foiz aholining daromadi umumiy daromadlarning mana o'n to'qqiz yarim foizini tashkil qilar ekan xuddi shu tartibda mana oltmish uchinchi kventli oltmish bo'yicha hisoblaymiz uchinchi kventl demak hisob kitob qilib ko'rsak dastlabki oltmish foiz aholi umumiy daromadlarning o'ttiz olti butun to'rt foiziga ega ekan to'rtinchi ham xuddi shunaqa bo'yicha ham demak birinchi uh, sakson foiz ya'ni dastlabki to'rtta guruh yigirma foiz uh, to'rtta guruh umumiy daromadlarning oltmish butun to'qqiz foiziga ega ekan mana shunaqa hisob uh, kitoblarni tuzib olganimizdan keyin biz kvintil guruhlarini daromadlarini tuzib olamiz demak beshta teng guruh endi foizdan koeffisiyentga o'tdik foizni yuzga bo'lsak koyfsient kelib chiqadi mana kentil guruhlari beshta guruh birinchi ikkinchi va beshinchi va hokazo beshinchigacha aholi ulushi har bir guruhda aholi yigirma foiz bo'lgani jamini bir deb chunki lorens va ji foiz emas koeffitiyentni hisoblagani uchun foizdan kofisientga o'tib oldik demak yigirma foiz bu umumiy aholini noldan ikki qismi degani hammasida aholi teng bir biriga nol butun ikkidan qo'shib chiqsak demak umumiy aholi nimasi birn yuz foiz yoki bir butun deb olinadi endi daromadlar ulushining komulyativ qiymatini mana avvalgi slaydimizni olamiz demak yetti butun sakkiz foiz umumiy daromadnin yetti butun sakkiz foiz bu umumiy daromadlarning nol butun mingdan nol yetmish sakkiz qismi ikkinchisi dastlabki qirq foiz aholining umumiy daromadi jami aholini umumiy daromadining o'n to'qqiz yarim foizini tashkil qilyapti degani bu demak nol butun bir yuz mingdan bir yuz to'qson besh qismi va hokazo mana uc yuz oltmish to'rt ham buyoqda ma o'ttiz olti 100, 100 va ga bo'lsak hammasi mana shu 4 ta raqamni 100 ga bo'lish orqali bu raqamlar keltirib chiqarilgan va endi beshinchi guruh o'zi shunday ham bohnasa birligi aniq chunki 100% aholi umumiy daromadlari yuz foizga tengbo' ya'ni bir butun aholi umumiy daromadlarning dig 1 butuniga ega deyiladi endi biz kumulyativ daromadlar ulushini topib olganmiz endi har bir guruhda o'zi umumiy daromadlarning qancha qismi bor misol uchun birinchi guruh umumiy daromadlarni nol butun nol yetmish sakkiz qismiga tengligi ma'lum endi birinchi guruh bo'lgani uchun ho'p mana bu nol butun bir yuz to'qson besh dastlabki ikkita guruh uchun faqat ikkinchi guruh necha foiz daromadga egaligini topish uchun nima qilishimiz kerak

dastlabki ikkita guruh umumiy daromad nechi foizga ega ya'ni qirq foiz aholi bu bir yuz nol butun mingdan bir yuz o'n ikti faqat ikkinchi guruh uchun tegishli ya'ni ikkinchi yigirma foiz aholi umumiy daromadni necha foiziga tegishli ega ho'p uchinchi guruhda ham xuddi shunday hisoblanadi demak mana bu uch yuz nol butun mingdan uch yuz oltmish to'rtdan ayiramiz nol butun bir yuz to'qson beshni ho'p bu nol butun bir yuz oltmish to'qqiz chiqadi mana keyingisiham nol butun ol olti dan to'qqizdan nol uch yuz oltmish mana bu raqam kelib chiqadi va oxirgisi ham mana 1 dan ayiramiz Xo'p, nol butun olti yuz kelib chiqadi mana Xo'p, nol butun uch yuz to'qson va oxirgisi bularni yig'indisi xo'p, 1 ga teng yig'indisi mana 1 ga teng bo'lyapti demak mana shunaqa guruhlash bizda nima uchun birdaniga mana shunaqa guruh tuzilmaydi chunki birlamch statistik kuzatish orqali bunaqa guruhlash imkoni yo'q boya masalamizda berilgan shaklda guruhlash amalga oshirilib o'sha guruhlashdan ikkilamch guruhlash orqali demak mana shu shakldagi jadval yoki guruhlash amal tuzib olinadi agar sizlarga berilgan masalalarda agar tayyor shunaqa jadval berilgan bo'lsa sizlar u avvalgi hozirgi avvalgi slaydlardagi ketma ketda o'tish shart emas demak tayyor mana shundan foydalanib keyingi bosqichlar mana larensa jenni indeksini hisoblash formulalari bor shundan foydalanishinglar mumkin ho'p buni o'zini yana ikkilamchi guruhlash kerak emas o'zi tayyor guruhlangan beshta teng guruhlarga ajratilgan mana aholi har birida yigirma foizga teng ho'p keyingisiga o'tamiz mana endi daromada noteks taqsimlanishi bo'yicha demak larensni nazariyasini ko'rib chiqamiz demak larens hop umuman aholini yuz foiz deb olgan mana opoix o'qida turibdi va daromadlarni umumiy uh, daromadlarini yuz foizni olgan va daromad taqsim not tasmegr chizig'i shuni ifodalaydiki e'tibor beradi mana bu chiziqqa qaraymiz, mana bu tepadagi uh, burchak bo'yicha bis to'g'ri chiziqqa qaraymiz mana. birinchi mana bu chiziq mana bu yerda yozilgan to'g'ri taqsimlash chizig'i bu nazariy chiziq bu nima degani bu chiziq nimani anglatadi bu chiziq shuni anglatadiki jamiyatdagi barcha aholini daromadlari bir biriga teng demak har bir odam boshqa bir odamga teng daromad topadi degani bu endi nima uchun bunaqa to'g'ri chiziq aytib olib bersak mana birinchi yigirma foiz aholi daromaddan yigirma foizga ega birinchi qirq foiz aholi qirq foiz daromadga ega birinchi oltmish foiz oltmish foiz daromadga daromad va hokazo mana shunaqa daromadlar teng taqsimlanganda mana shu to'g'ri chiziq ketadi real hayotda boya aytib o'tdik demak ma'lum bir omillar hisobiga daromadlar bunday teng taqsimlanmaydi ho'p real hayotda misol uchun qaraydigan bo'lsak birinchi yigirma foiz aholi mana bu yerda qaraymiz bu yoqqa o'tadigan bo'lsak daromadda misol uchun o'n foiz yoki besh foiz xuddi bu hozir ko'rib chiqamiz mana bu masalamizni qarasak mana birinchi yigirma foiz aholimiz yetti butun sakkiz foiz daromadga ega ikkinchi yigirma foizimiz o'n biru yetti foiz daromadga ega ko'ryapmizki notekis taqsonlangan xuddi shuni ifodalaydi bu grafik qanday chiziladi degan narsa mana shu mana bu jadval ma'lumotlarini hop shu grafikka qo'yhish orqali hisoblot topiladi buning uchun ho'p bu yerda aholini ham aholi sonini ham xuddi mana b daromadlar ulushi bo'yicha komulyativ shaklda keltirib olish kerak mana bu 0.2, bu ikki bu nol butun to'rt bu nol butun olti bu joyga bir deb yozib olinadida xuddi shu tartibda demak nol butun ikkiga n yigirma foizga yetti butun sakkiz foiz ho'p qirq foizga o'n to'qqiz yarim foiz va hokazo shu tartibda demak gr chiziq tuziladi mana bu exzelda tuzib chiqaman mana demak birinchi yigirma foiz aholi mana qizil chizig'imiz demak daromadini notekis taqsimlanishini ifodalayghn chiziq ko'k chiziq esa tekst taqsimlanishni ifodalaychi hiziq bu nazariy chiziq e'tibor beramiz qanday qo'yilgan nol butun ikkiga mana bu ox o'qida mana bu tomonda nol butun yetmish sakkizga teng bo'lgan nuqta olingan va mana shu nuqta belgilangan ho'p ikkinchisi mana kumulyativ qaraymiz nol butun bir yuz to'qson besh qirq foiz aholimiz qirq nol butun to'rt demak nol butun bir yuz to'qson besh deyarli yigirma foizga teng va hokazo xuddi shu tartibda chiziladi va oxirgisi mana birga bir tenglashtiriladi boshqa hech narsa o'ylash shart emas yuz foiz aholi yuz foiz daromad teng demak nol noldan boshlanib biru bir tutashadi demak o'rtada to'rtta nuqtani qo'yib chiqsak va to'rtta nuqtani tutashtirib chiqsak demak demak lanenc egra chizig'ini chizgan bo'lamiz mana raqamlarni hammasi mana bu jadvallardagi raqamlar mana olti yuz to'qqiz va hokazo ho'p endi mana bu chiziqdagi larens egr chizig'ini aytdik mana bu to'g'ri burchakli uh, ikkita mutlaq tengsizlik chizig'i deyiladi bu ham nazariy chiziq bu ham uh, bunchalik darajada notenglik bo'lmaydi bu nima degani demak umumiy uh, misol tarzida aytaman misol uchun bir foiz aholi umumiy daromadlarni yuz foizga ega qolgan 99% to'qqiz qanday daromadga ega emas shunaqa uh, deyishimiz mumkin endi larens egr chizig'ida mana bu sohani e'tibor beramiz shtrixlangan sohaga e'tibor beramiz bu shtrixlangan soha nimani bildiradi mana bu Lorenz egr chizig'imiz mana bu nazariy to'g'ri chiziqdan qanchalik uzoq bo'lsa bu soha shunchalik katta bo'ladi va bu nimani ifodalaydi O'sha jamiyatda tabaqalanish darajasi shunchalik yuqoriligini bildiradi demak Lorenz va Gini indekslari aynan mana shu haqiqiy e, tabaqalanish egr chiziqni o shu nazariy tekst taqsimlanish chizig'idan qanchalik farq qilishini farq qilish darajasi orqali demak aholi daromadi darajasini daromadlarni tabaqalanish darajasiga baho bergan demak larens koeffitsienti qanday hisoblab topiladi demak e'tibor beramiz formulalarga tepada y bir ayrilgan x bir va modulda olingan absolyut farqlar olingan va ular ikkiga bo'lingan yig'indisi ikkiga bo'lingan mana bu yoq tengdan ekain alohida bor demak ho'p igrik i degan inchi guruh daromadlari ulushi har bitta guruhni alohida daromadlarni ulushi kumulyativ emas ho'p x i guruhdagi aholini ulushi demak har bir guruhdagi aholini ulushi daromadlar ulushi orasidagi farqlarni yig'indisi an jadvalga qaraymiz demak aho igk ilarimiz bizda mana iika yozib qo'yganman ho'p nol butun nol yetmish sakkiz va nolutu ikkini orasidagi farq nol bun bir yuz o'n ikti va 0.2 ikki orasidagi farq nol butun bir yuz oltmsh va nol orasidagi farq nolt ikki yuz orasidagi farq va hokazo noldan ham xuddi shuna mutlaq farqlarini absolyut farqlarini yig'indisini ikkiga bo'lganmiz mana pastda hisob kitob qilib chiqqanmiz ikkiga bo'lganimizda nol butun ikki yuz o'ttiz olti kelib chiqqan ho'p keyingisi <coughs> ho'p endi jeni e, indeksini hisoblash uchun o'sha jadvalimiz boyagi jadvalimizni davomi bor jeni indeksini hisoblash uchun mana bu e, formulasi mana jen indeksini formulasi Xo'p, G harf inglizchadagi G harfidan foydalanadi 1 minus ikki ko'paytirilgan demak summa har birta aholining ulushini demak kumulyativ daromad ulushi ko'paytmasini 2 ga ko'paytirib ayiramiz va unga qo'shamiz Xo'p, aholining ulushi bilan mana aholi ulushi bilan daromad ulushini ko'paytmalarni yig'indisiga endi jadvalga qaytamiz mana bizda ma'lumotlar bor demak 5 ta guruh har bir guruhda aholi 20% dan demak kumulyativ ulushlarni hisoblab topdik undan kelib chiqib alohida daromad ulushlarini ham hisoblab topdik demak birinchi yigirma foiz aholi yetti butun sakkiz foiz daromadga ega ikkinchi yigirma foiz aholi o'n bir yetti foiz o'n bir foiz daromadga ega va hokazo endi jini indeksini hisoblash uchun har bitta aholini ulushi bilan mana bu daromadlar ulushini bir biriga ko'paytirishimiz kerak demak mana e'tibor beramiz x i ko'paytirilgan yiglik ikki demak bu nol butun ikkini ko'paytiryapti nol butun nol yetmish sakkizga kelib chiqadi nol butun nol butun o'n mingdan bir yuz ellik olti va hokazo mana eng oxirgi beshinchisini ayta mana nol butun ikkini uch yuz to'qson birga ko'paytiradi mana bu nol butun o'n mingdan ikki yuz sakson ikki degan raqam kelib chiqyapti ho'p endi bu ustunga o'tamiz bu ustun xuddi shunday endi faqat ko'p aholini ulushi ko'paytiriladi daromadlar ulushiga faqat kumulyativ ulushiga demak alohida ulushiga emas birinchisi teng ikkinchisi nol butun ikkini nol butun bir yuz to'qson beshga nol butun ikkini uch yuz oltmish to'rtga nol butun ikkini birga ko'paytirsak mana nolt ikki kelib chiqqan mana shu raqamlar kelib chiqadi va ularni yig'indisini ham hisoblaymiz mana ikkita nol butun ikki va nol butun o'n mingion to'rt yuz o' mingdan to'r ming to'rt yuz to'qson ikki degan raqamla kelib chiqqa mana shu raqamlarni demak to'g'ridan to'g'ri formulaga qo'ysak mana kelib chiqyapti demak jini indeksimiz nol butuan uchga teng bo'ladi bizni masalamiz bo'yicha demak larensa jini koeffitsiyentlarini qiymati nol u bir oralig'ida bo'ladi ho'p jini indeksini grafik talqinini ham tushuntiraman sizlarga mana grafik talqin bo'yicha qaranglar jini indeksi nimani bildiradi mana bu shtrixlangan sohani yuzasini katta kattayuz maydonini yuzani maydonini mana bu uchburchak maydonini kattaligiga nisbatini ifodalaydi jni indeksi agar daromadlar tekis taqsimlangan bo'lsa va bu shtrixlangan soha bo'lmaydi va nolga teng bo'ladi u o'zi mutloq tenglik deyiladi bu narsa va u nolga teng bo'ladi agar uchburchakni to'liq larens egri chizig'i to'liq mana bu uchburchak bilan to'g'ri kelib qoladigan bo'lsa mana man, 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 bu soha bilan yuzasi bilan uchburchak yuzasi teng bir biriga tengb'lib qolgani uchun ularning nisbati 1 ga teng bo'ladi. demak mutlaq tengsizlik darajasi demak maksimal 1 ga teng bo'lishi u shuning uchun ham demak larens va jen indekslarining qiymati 0 va 1 oralig'ida bo'ladi xo'p j indeksida mana mana bu sohani shrixlangan soha yuzasini uchburchak yuziga nisbati bo'lganligi uchun agar mana soha qanchalik katta bo'ladigan bo'lsa tabaqalanish darajasi ham shunchalik yuqori bo'ladi yoki aksincha bu soha qanchalik kichkina bo'ladigan bo'lsa misol uchun ichkariroqda bo'ladigan bo'lsa tabaqalanish darajasi shunchalik past bo'ladi ya'ni hop nolga qanchalik yaqin bo'lsa tabaqalanish darajasi shunchalik past birga qanchalik yaqin bo'ladigan bo'lsa tabaqalanish darajasi shunchalik yuqori yoki shunchalik noteng taqsimlangan deb aytishimiz mumkin bo'ladi tushunarlimi nol u bir oralig'ida birga yaqin bo'lsa tabaqalanish darajasi yuqori nolga yaqin bo'lsa tenglik darajasi shunchalik yuqori yoki tabaqalanish darajasi past deyiladi nolga teng bo'lsa mutlaq teng birga teng bo'lmaydi mutlaq ta noteng taqsimlangan bo'ladi bu nazariy ikki nol ham bir ham demak real hayotda uchramaydi kamdan kam holatda kuzatilmasa uchramaydi ho'p o'zbekistonda fondlar koeffitsiyenti o'zgarish bo'yicha demak bu o'sha fondlar kofitsiyenti barobarda hisoblang demak eng yuqori daromadli o'n foiz aholini o'rtacha daromadini eng kam daromadli o'rtacha aholi o'n foiz aholini o'rtacha daromadiga nisbati mana ko'ryapmiz tabag'lanish darajasi pasayib kelyapti ltiu ikki barar ikki mingo'n sakkiz v ikki ming o'n to'qqznhi yilar bo'icha stati ma'lumotlar berildi buni mustaqil o'rganib ko'rasizlar qani ho'p detil va kvintil guruhlari bo'yicha ham xuddi fondlar koeffitsientini kvintil guruhi bo'yicha ham hisoblash mumkin demak ikki minginchi yil ikki ming o'n yettinchi yil ikki minginchi yil mana bu ko'k soha ikki minginchi yil demak bu sariq soha oltin rang soha ikki ming o'n yettinchi yil Xo'p, endi birinchisi mana bu qismi diagrammaga qarasak demak detsil guruhlari bo'yicha demak birinchi 10% eng boy 10% aholining o'rtacha daromadi eng kambag'al o'n aholining o'rtacha daromadidan 2000 yilda 21 baravar yuqori bo'lgan 2017 yilda 6.2, demak tabaqalanish darajasi pasaygan o'zbekistonda pasayish kuzatilyapti xuddi shunday kvintil guruhlari bo'yicha bu tomonga ham qaraymiz demak eng boy yigirma foiz aholining o'rtacha daromadi eng kambag'al yigirma foiz aholining o'rtacha daromadidan to'qqiz butun to'qqiz marta yuqori bo'lgan mana ikki minginchi yilda ikki ming o'n yettinchi yilgakirib to'rt butun bir marta kattaga teng bo'lgan ya'ni bu tabaqalanish darajasini kamayotganligini ko'rishimiz mumkin jini indeksi ikki minginchi yildagi nol butun o'ttiz to'qqiz o'rniga ikki ming o'n yettinchi yilda nol butun yigirma olti m na indeksi bo'yicha ham mana ko'radigan bo'lsak demak bizda tabaqalanish darajasi pasayapti hop me'yoriy ko'rsatkich aslida o'zi noltu ikkidan nol butun uchta oralig'ida demak bizniki mana nol butun yigirma olti nol uchdan kichkina bo'lganligi uchun bu me'yoriy o'zbekistonda me'yoriy darajada deb aytishimiz mumkin ekan demak shu yerda ikkinchi ma'ruzamizni ham tugatamiz aholi daromad va xaralar statistikasi bo'yicha hop elektron ta'lim tizimi saytiga topshiriqlar qo'yilgan o'sha topshiriqlarga javob berasizlar savollar bo'lsa ho'p telegramdagi gruppamizga savol berasizlar xayr